Җылыткыч едек. Мин шорам жаман экенмин да. Апамлар бир дастарханда жеп ичет, биздин Жолукобуз бир дастарханда жеп ичет. Колбаса, yana nima yeydilar? Gavadina, Ha, konserva. Konserva, ana kilka pilkalarni. Men ularni qahlamas edim. Ha. Umuman qahlamas edim. Uyuma kirsam haromga o'xshab turibdi. Bo'lak kasa tabağımı yuvg'ich. Bo'lak. Yuvg'ich. Guli bechara jo'g'ichi. Guli ham bor edi. Ha. Shunday davr o'tdi-da, otajonim. Qanotim, opam jo'ram yomon bo'lgan. Yegasimdan ayrilay, mani yegasim kunima jarab o'tiribdi. Shunday guvohlar bo'libdi. Bunday bo'laman deganimni nima bilaman men? Ha. Hamma shunday 15 yoshda bo'lib yuraman deganda men. Ha. Qara, shular shunday xashakda ker, ana shunday. Ber der baba, Aha. ber der baba байнағы енді байна паша көп та. Ha, pa. Жерде жата алмай, жер болса чоң, машин ғыр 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 құрылысқа келіп Qurilish жатыр. bo'lib yotibdi. Құрылыс болып жатты. Жерде жата алмайды. Ағаш некін көп. Ha. Шундай ағаш көп, шундай ағаш көп. Бер дер баба байнағыдан карават қылған екен. Yog'ochdan. Ағаштан карават қылған екен. Aha, Кечасы енді бір екі адам барыпты мейманға. aha. Енді Қызылсайлықтан барған да. Бір жағы аунап кетіпті. Па! Ha, Xudoya, ber derim o'lsin, o'lib ketdi-yu. Berdiyor baba bor. Бар. Berdiyor baba bor. Hali bormi? Ha, bor. Ey, ber derman. Ha, bor. O'ning Berdiyor baba. 90ga bo'lganda o'zi. 90dan ham oshgan. Oshgan. Bobomdan kattami, kichkinami? Katta emas. Katta emas, qatormi? Қатары болса керек. Qatori ham emas edi. Yo'q, bobo katta edi. Я bir yaş yarım. Bu yerda 2 yoshlar kichkinaligi bor, bu yerda. Bu yerda kalma. Ha. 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 Ha? Ha. Bu yerda kal bobo. Ha. Бар, бар. Qara, xotini ham o'lib yo'q edi, xotini yo'q. Xotin yo'q. Xotini ancha bo'ldi. Ha, o'ldi. Necha yil bo'lib ketdimi? Xotin ham olmadi o'zi. Olmadi. Olmagan. Chunki ancha bo'ldi. Oh, mamang shu shunday yomon bo'lgan. Bilmagan usta. Ana, Yo'q, baynalar harom degichi edim. na. Kolbasani ham harom degichi edim. Endi Baliqni ham qahlamagichi edim. Shunday yog'och. Hamma nimani qahlama. Chiroyli chiroyli yog'ochlar bor edi. Yey. Juda ko'p edi yog'ochlar. Sizlar qanday avtobus bilan ko'chib kelganmi? Yo'q, emas. Kamazga? Kamazda kel, Kamazda. Kamazda. Katta mashinada, katta mashinada. Inaklarimiz Kalxadada. Yo'q, o'zlaringiz qaytib keldilar. Kalxidada keldi. Bachalaring. Bachalari ham. Bacham necha bor? Hammasi bo'lganda Hammasi bitta tog'am bilan boqmaqalim bo'lmadi. Ha, hammasi bo'lgan. Baynag'ida mashinada mindik-ku. Ha. Shuni kaminkasiga minib keldik. Ha, Tog'am yeni tug'iladigan payt bo'lganda 78 ko'chib kelgan opamlar. 78 ko'chib, 77 ko'chib keldi. Tog'am Mashinamiz bormi edi, yo'qmi edi? Yo'q O'zimiz edi, mashin. yo'q edi. Sari mashin yo'qmi Yo'q, edi? yo'q, yo'q. Ana Moskvich. Shu yerda oldilar. Shu yerda olgansizlar hammasini. Barisini shu yerda, u yoqda yo'q edi. Ha. Podalarimiz ko'p edi. Yo'q, katta qora David bor edi-ku, David. Yo'q, Davidni ham shu yerda. Davidni ikkita Moskvichni sotib kelib olgansizlar. Shu yerda oldilar. U yoqda hech nima yo'q edi. Otlaringiz bor edi sotganda. Ot bor edi. Ot bor edi. Eshak bor edi. Aynan ko'k ot bor edi. Qolganlar qaytib qolib ketgan u yoqda. Kim? Sizlar ko'chirgan, biz hammani ko'chirganmi? Hammani ko'chirgan. Qolganlar qaytib ko'chib ketdi. Chiqib ketganmi? Qaytib chiqib ketgan. Qaytib ketdi. Aha. Onam ham, boba ham bayna gurpa ham qildi bu bayna qilib. Yozib chizib. Ha. Qolib ketayotir, ko'chmayotir deb. Ha. Yozgan anaqa qilib. Ko'chib ham majbur ham ko'chirdi. Ha. Majburiy ko'chirdik. Majburiy ko'chirdik. Kalxida borg'icha edi bir xo'jalikqa ikkita kalxida. Nima edi o kalxada? Kalxida katta uzun Uzun mashin. mashin. Ha. Uzun mashin. Uzun eshikni ortgacha yarmiga padani ortgacha. Ha. Molni ortgacha edi. Mollar. Bunday qilib, bo'lak-bo'lak qilib. Mollaringizni olib qo'ymaganmi? Yo'q, Davlat. Yo'q. Anavi bo'lgan-ku. Kommunizm bo'lgan-ku. yo'q, mol. Hamma mol davlatniki deyilgan-ku. Yo'q. Molimiz ham o'zimizda keldi, padamiz ham o'zimizda keldi. Unday bo'lsa, ko'p tarixiy narsalar yolg'on bo'lib chiqadi-da. Ya ondan oldingi. Oldin o'zlashtirgan, ha, lekin ha. Keyin ruxsat bergan. Keyin. Yo, oldin ham Qarang, sizlar bachchaligingizda mol padalaringiz bo'lganmi? Yo'q edi. Bo'g'ichmaydi? Otamning moli. Davlat olib qo'ymaganmi? Yo'q. Qop qo'yg'ich edi mundayda. Kantarika oldi, kantarika, kantarika. 10 ta maydaman, Aha. bir ikkita buzovlanak, bundan tashqarisini Ko'payaversa olib qo'ygan. Aha, ko'payaversa. Kantarika oldi. Kantarakasi sag'ich edi. Kantarik oldi. Bir qo'zi, bir tona. Kantarik berdi. Ko'paysa to'ygansizlar, ha? Ko'paysa bitta-bitta kamaytiravergan. Qochqadi. Har yili hamma bergichi. Kantarik Hamma berdi, berdi. kantarika berdi. Har onsin yoz oyi sorimay bergichi edi. Ha, bayna. Bu payt berganda. 3 kilo, 2 kilo bir xil 3 kilo Sarma. sarma kuydirib berdi. Ha. Jun bergichi, necha kilo jun bersa. Ha, u anavga, mana u fermaga kelganda ular hammasi. Men o'ynan qizim qayoqqa ketdi? Rada Shu yerda. Ha? Rada. Shu yerda edi. Shu yerdami? Birovlar bormi yo ham boshqa? Bor, bor. Bor bo'lsa kerakda. Bor, ma bormi, bo'lmasa ham mana shu yerda. Shunday. Ey bolam, bunday qanday davrlar o'tib ketdi. Bunday qo'rqinchli davr bir yillari bo'ldi. Ayni 10 tadan ziyodini olib qoladi ekan, olib qo'yadi ekan. Pul otib keladi ekan. Pul otib edi raykom sekretari. Raykom sekretar bo'lganda. 10 tadan ziyodini olib qo'yadi ekan. Padani ham nechitadan ziyodini olib qo'yadi ekan deb Bizni qo'rqitib yurdi. bo'lib haydadi. Odamlar bo'lib bo'lib to'g'ri chiqardi. Yashirib qo'ydi. Yashirib. Ha, odamlar kallasi ishlagan. Kallasi ishlaydi. Dalaga yo'q. Xotinga 10 ta, Yo'q. yerga 10 ta, alohida alohida qilib. Ha, yo'q, 10 tadan ziyodini mana tovga oshirib ketdi. Ha, Bormaydigan, kattalar bormaydigan. borolmaydi dedi. Odamlar o'zi ular nonni bu yoqda odamlar qatnashib turdi. Baynog'i bir yerga birov cho'pon qilib qo'ydi. Ha, cho'pon, navbat navbat. Ha, ne o'yim, ne o'yim. Shunday zamon ham bo'lib edi. Bo'lgan ekan, bo'lmasa chin ekan. Hamma nima bor edi-da, hamma. Pul otib kelyapti. Hamma gap bo'lib o'tdi-da. Padalarni sanoqdan o'tkazadimish, 10 tadan ziyodini olib qo'yadimish mollarni deb deyishib qoldi. Ey, qo'rqib. 10dan buyog'ida bor-da, 10-sinfda. Suv choy solaymi? Yo'q, yo'q, ko'p. Ichida ko'p ha. Bo'ladimi? Ko'p bola Ko'p bo'ladi. bola bor ha. Ha. Qayda? Ichaver, ichaver. Shu deb. Choydan rizqim qiyildi-da, mana abji ichaman. Keyin anavi qanday bo'lgan? Bir cho'l bo'lgan bu suv. Suv masalasi qanday? Oriq suv. Suvma. Qora suv bor. Qayerdan desam bo'ladi. Shuloyliqda katta kanal bor edi. Ha. Mana shu mana tom bilan hey narigi chetdagi tomning anavisicha Kanal bor. Kanal yeniligicha kanal bor edi. Qayerda? Shu Tursun Po'latning yeri bor-ku. Aha. Shundayga mana yoqqa ketgach edi. Hozir yo'qmi o kanal? Hozir yo'q. Hozir U qayoqqa ketdi keyin? Uni buzib taylab boshqa kanal Ha, qildi-da. uchinchi bo'limning kanalini qilganda keyin Boshqa kichiklaytirgan. kanal qildi-da. Uni buzib taylab biz Maydaroq maydaroq qildi. Ha, maydaroq Endi bor. maydaroq qildi. Maydaroq. Ha, mayda. Avval katta kanal edi. Katta kanal edi. Katta. Bu yerda Bizga hali ham bir yerda katta kanal bor-ku. Shu yoqda. Bu yoqda qolmagan. Bu yoqda yo'q. O yoqda 35 ning kanali bor. 4-bo'lim naryog'ida. Ha, Shu aytib, bor-da. Bayna har yerdan odam o'tolmagich edi. Bitta ko'pir bor edi. Bitta ko'pirdan o'tgich edi. Ha. Og'izib ketgich edi u. Har yerdan odam o'tolmagich edi. Suv ko'p edi. Suv ko'p edi. Suv ko'p edi. Shunday suv ko'p edi. Biz Ko'p mana u birlar bog' bo'lib ketgan. biz kelganmizda, birinchi biz kelganmiz. Ha. Xashaka. Mana u To'raqul bobolar ham bor edi, shu pallalar. O'zi to'rtta beshtagina arablar bor edi. Shu yerda. Shu Qayerda? qatorda. Shu qatorda. Naryoqchi, anavlardachi, jinovlarda odam ko'p bo'lgan. Ha, o Jinovlarda shu Oldinda yashagan. 29da baynag'i arab bor edi, baynag'i Salma momaning Ha. yeri bor edi. Ha, ular endi bu yoqqa ko'chgan bo'lgan, o Aha. yoqda. Ana u Oz edi. To'raqul bobo bor edi. Hali ham shu to'rtta. Sanovlig'ini bor edi. Hali ham shu sanov to'rtovi yashaydi. Hali ham ko'paymagan. Yo'q, yo'q, sholar, sholar. Ular boshqa yoqqa ketganmi? Ular shu yerda. O'zi ikkita o'g'li bor, birog'i ana ko'chib ketganmi? Yo'q. Surxon qishloqqa olib borib tamsag'an bir xili shundayda. Bu yerda yo'q. O'zbekka O'nab qiz ham kelguncha. bermaydi. Unab kelguncha baynog'i To'raqul. Yo'q, o'raloshqar anavi edi. Bo'lim ferma mudir edi. O'raloshqa ferma mudirmi, anavmi? Hokimmi nima Yo'q, deydi? ferma mudir edi. Tilichka poda bilan qo'yab kelguncha edi. Ondan shu yoqlardan Nima chapkab bormi? kelguncha edi. Rada Rada bor. Ha, yaxshi, xudoga shukur. Shundan beri yashab yuribmiz-da. Zo'r payt. Oz bola jil bo'ldimi? 77-yil edi shu yillar. Qatiqni ichgan qayta edi, ichmaysanmi? Yo'q. Ana shu yillar bir jon edi, odam bo'yi. Shunday jon edi, odam yurolmas. Keyin non yedi. Bu yog'i kasilka bilan Men yedi. qo'rg'ichi, bu yog'i bir chapqimi. Kasilka. Meniki ket. Ularnimi? Men Abdish, to'xtab abdish, ichyapman, ichyapman. Super. Non yerida. Ana qizlarining o'tirishi emasmikan bugun? Ha? Dugonangning o'tirishi emasmikan? Kim bu? Bilmasam, anang aytayapti, dugonasi yerga tegibdi deb. Ha. Kim? Aslaniki. Kimniki? Madina. Asilbek bir xil. 2001'da. Asilbek. Madina. Ana oding o'g'limi? Anajon, men buni simirib ichayotgan Bu ichmayman. ichingga Ya. Men yo'q. O'zi ichasiz. Bo'lmasa, İçmeyman. Beng halamga beng. Akking bo'lmasa. Ey, ko'p ekan. Va, qayda ko'p. Kichigina qatiq. Bittada ichib berasiz. Karajon, kichigina Aha. qatiqman. Ya o'z iching deyman-da, biznikida bor. Bizim o'tmishimizda haligi yertakmi nima deydi? Yertak. Yertak. Ey, Karajon. Voy voy, o'ylab uchiga yetmaysan. Ayshalar mol boqdi. Va payt tog'lar yam-yashil zo'r bo'lganda. Hozir qurib ketgan. Ya quruq ichmaydi. Tog'lar yoqqa yetdi, tog' yoq so'g'imini bizni bu yoqqa qo'ymasdi. Bizni ko'chirib haydadi. Nima qochib chiqib ketmagansizlar? Sizlar ham. Babam kamchiya edi, kamchiya. Ha. Kamchiya ko'chib ketsam bo'lmaydi. Ha. O'zi boshqa. Boshliqning o'zi ko'chadi. Sharif baba Qara, shular ko'chirishning boshlig'i shular. Raykomda ishladi. Bobong bo'ldi ko'chirishning boshlig'i. Dadajon, ma, qo'y mana. Ana u birinchi yozib, chizib, yozib, chizib. Nima yozib chizadi? Yurt yomon, yurtni yomon deb bir anavi qildi-da, bu yoqqa ko'chirishga biz ko'chamiz deb. Shu ya baba, shu bobolar shu yozdi ya. Yozdi. Men bilaman. Bo'lmaydi, bu yoqda yashamaymiz degan. Aha, u yoqda odam haligi yo'q edi, oziq ovqat yo'q. Bu yoq bo'lsa cho'l, cho'lda baribir O'zlashtirish bo'lgan. ishga tushgan kerak edi. Bobong ham yozuvchi edi. O'zi odam Ko'p siymay, yozuvchi, yozg'ichi edi. odam siymay qoladi ekan. Ha, siymay ham qolar ekan. Ha. Agar ko'chib kelmaganda siymay qolar ekan. Siymay qolar ekan. Lekin tog' o'ytib ko'paymagan ku. Ko'paygan, Tovda o'zi to'rtta beshta xo'jalik qolgan edi. Ha. Qaytib chiqib ketganlarchi. Ha, Shu bir ko'p bo'lsa 10 ta xo'jalik bo'lgan. Ko'paygan. Masalan, Qizilsoyga alohida, Qorabotirga alohida, Almatlarchi, Almatlardan ko'chmaganman. Almatdan ko'chib keldi, Qizilsoy ko'chgan. Faqat Qizilsoyni ko'chirganman. Almat ko'chgan yo'qmi? Yo'q. Ko'chmadi. Nimaga Qizilsoyni ko'chirgan faqat? Siymay qoldi Qizilsoy. Yo'q, Eyrisuv bilan Qizilsoyni ko'chirgan. Qorabotirlik. Qorabotirlikni ko'chirmadi. Baynog'i yegadigan yeri oz, baynog'i soy, o'r, Ha, o'r edi. tovliqda yashaydi Ha. Qizilsoyliklar. Jorla joylarda. Aha. Ana Eyrisuvliklar ham shunday yerda yashaydi. Ha. Eyrisuv bilan Qizilsoyni ko'chirdi. Do'konxonalarni ham ko'chirmadi. O'zi bor odam esidan ham chiqib ketgich vaqt bo'pti ya. Qora. Ko'chirib o'tsin ham ko'chirib kelib. Erisuvliqda 10-sovxozga, Ha. Qizilsoyda 29-sovxozga, hozir Toshqo'rg'on degan tojiklar o'tiradi, yana yoqda. Ha. Toshqo'rg'on degan qishloqda anavdi 14-sovxozga. Do'konxonanichi, do'konxonani.